kasr ko'rinishidagi darajalarga oid bo'lgan hisoblashlarni ko'rib chiqayotgan edik davom ettiramiz shu ishimizni to'qqizning misol uchun bir taqsim ikkinchi darajasini ko'ramiz bu nima degani qanday sonning ikkitasini bir biriga ko'paytirsak to'qqizning birinchi darajasi hosil bo'ladi ya'ni to'qqiz hosil bo'ladi albatta bu son uchga teng yoki bu mana bu yozuvni kvadrat ildiz ostida to'qqiz deb yozsak bo'ladi unutmang aslida mana bu yerda 2 turibdi lekin ko'rinmaydi ya'ni 2 odatda yozilmaydi shuning uchun mana shu yerda 2 turganini unutib qo'ymasligimiz kerak va bu mana 3 ga teng ekan endi biroz o'zgartirish kiritamiz to'qqizning minus 1 taqsim ikkinchi darajasi qanday bo'ladi bu yerda darajaning xossalaridan foydalanishimiz kerak ya'ni qanday agar biror sonning darajasida manfiy son bo'lsa biz u sonni mahrajga tushirib yuborishimiz kerak bo'ladi va darajaning ishorasini musbatga aylantirishimiz kerak bo'ladi demak mana bu yerdagi minus atay boshqa rangda yozyapman demak minus bir taqsim ikkinchi daraja qanday ma'noni bildiradi bu bir taqsim degan ma'noni bildiradi ya'ni mana shu songa teskari bo'lgan sonni olishimiz kerak degani va endi to'qqizning darajasida plyus bir taqsim ikki hosil bo'ladi manfiy darajali son mahrajiga tushib ketgach darajasi musbatga aylanib qoldi va bu esa o'z navbatida bir taqsim uchga teng chunki to'qqizning bir taqsim ikkinchi darajasi mana ko'rib o'tdik uchga teng ekan boshqa bir yana misolni ko'rib o'tsak misol uchun minus minus yigirma yettining minus bir taqsim uchinchi darajasi mana shuni hisoblashimiz kerak yana mana bu yerdagi xossadan foydalanamiz biror sonning darajasida manfiy son keladigan bo'lsa biz uni mahrajga tushirib yuborishimiz kerak bo'ladi bir taqsim ko'rinishida demak bir taqsim minus yigirma yettining plyus 1 taqsim uchinchi darajasi biz endi shu yerda mana buni hisoblay olishimiz kerak bo'ladi savol qanday sonning 3 tasini bir biriga ko'paytirsak -27 hosil bo'ladi ya'ni mana bunday bo'lyapti hozir qandaydir son bor x bilan belgilashimiz ham mumkin edi men hozir so'roq belgisidan foydalandim qandaydir sondan 3 tasini bir biriga ko'paytirganimizda -27 hosil bo'lishi kerak demak u aslida manfiy son ekan chunki 3 ta manfiy sonni bir biriga ko'paytirganimizda manfiy son kelib chiqadi biz bilamiz 3 ning kubi bu uchta uchning ko'paytmasi degani va uning qiymati yigirma yettiga teng demak ishorani o'zgartiramiz minus uchning kubini tekshirib ko'ramiz minus uchning kubi degani minus uch sonining uchtasini bir biriga ko'paytmasi degani mana shu ma'noni bildiradi uchta minus uchni bir biriga ko'paytirsak minus yigirma yetti hosil bo'ladi demak mana bu sonning qiymati bizda minus ga teng ekan mana shuning o'rniga biz minus ni yozishimiz kerak bo'ladi barobar 1 taqsim minus uch yoki mana bu minusni umumiy kasrning oldiga chiqarib yozamiz minus bir taqsim uch ekan